Mananızda yük tomoshabinlari yana bitta torbalonim sotildi. 11-15 motor. Rishtonli akalarimizga sotildi. Umr 15 motorumuz yüktüm tomoshabinlari. Xo'p. 34 millionga sotildi. Rishtonli aka xonaga olishdi. Hamma viloyatda dastavka qilib beramiz. Akalarga ham dastavka qilib berdik. Kelishilgan holatda. Faqat shahardagi dastavkalar tekin. Mana holatlari. Ana pasport. Dizel ne mato? Salar kira? Dizel. En şepensiler hami olar bu. En halatlar. Buna qangilardan hali serob, ulgurib qolinglar, ulgurji narxlarda xarid qiling. Hozir narxlar tushib ketdi, anchagina tushirib yuboring narxni. Hozirgi kunda mana shu noyabr oyida ancha arzon traktorlarimiz, to'r balonlar. Ideal holatda buning ichida puligi bor, frezalari bor. Manzil Qo'qon shahar. Buni eshib beshlar. Skuterlarimiz ham bor, ular ham optim narxlarda, skuter murovoylarimiz ham. Murojaat uchun telefonlar 90-693-35-66. Hoziroq qo'ng'iroq qiling va buyurtma bering.